Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Asadullo Mebel kanalining kuzatuvchilari, hurmatli obunachilar. Mana man sizlarga спальный garniturda свет yonidi hollardan, спальный lar juda chiroylisidan topib edim. Xudo xohlasa yana qo'ygan narsalar, mebellar serob. Mana har xil mebellar bor, narxlarni arzon qilib, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib qo'ydiramiz. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Hurmat aka, Asadullo, kelyapsizlar? Uyimsiz? Ishlar yaxshimi? Vallahi yaxshimi? Charchamayapsizmi? Aka, bizni obunachilarga arzon qilib narxlarni aytib berasiz. Xo'p. Спальный. Birinchi спальный garnitur. Pufigi, ikkita tumbasi, спальный gi, trimosi, shifoneri bitta komplekt hisobida. Komplekt. Mana yonlari ham profilda. Yonlari ham. Alyuminniy. Alyuminniy. Zo'r. Obunachilar, vakuumli oshiq-moshiqlar, holatlari juda chiroyli. Mana jicha o'xshayib qolibdi. O'xshayib Mana qolibdi. shu issiq tegib qolibdi. Mana shu akril bo'ladi o'zi. Xo'p. Ayabashda bor ekan, obunachilar, xudo xolasa. Necha pul qilib beramiz, aka, bu komplekt? Shifonerlarning ichlari, taylari ham ДСП. O, narsa qo'yadigan joylari bor. Necha pul qilib beramiz? Bu shifoneri ham juda chiroyli narsa ekan, a? Вешалка ligi. Bu yerda ro'moliydigan joylari ham bor ekan. O'rtasi полка li. Seflarigacha bor. Xo'p. Obunachilar, umuman chiroyli narsa ekan. Bu мужской taraf, nari женский taraf. Buni necha pul qilib beramiz, aka? 6 million qilib beraylik buni. O'zi mo'ljal balandlig'idiyu, yana ham Доставка lar qanaqa bo'ladi? Доставка si Farg'ona. Vodiy deng, aka. Vodiy Harakatini bo'yicha yo'l bersin. Yo'lga ichida. Yana bitta Vodiy erkalik, aka. Ha. Jiza tushib beryapti shu mana O'zi shunaqalarni нормальный. Yo'q. Mana bilaman, Farg'ona Telefon обзор ga qilyapsan, kelishamiz. Farg'ona обзор ga 6 million qo'ydingiz. 6 million qo'ydi. Faqat bu mani obunachilarim. 5 million 900 ming qo'yaylik. Barakasini ber. Barakasini Bo'ldi. bersin. Mana faqat obunachilar sizlar uchun. Xudo xohlasa 5 million 900 ming. Горка mizchi? Горка miz mana. Hop. Горка miz tevasi 3 ga bo'linadi, pasti bitta butun bo'ladi. Endi o'zim mebelchiman, obunachilar. Размер larni aytib o'tib ketaveraman. 272 220 bo'yi. Holatlari chiroyli ekan, ayb nuqsoni ko'rinmayapti. Sizlar uchun hamma yo'g'ini ko'rib beryapman o'zim. Xo'p, necha pul qilib beramiz, aka, buni? Xo'p. 100 dollar qilib bersa bo'ladimi? 100 dollar. Доставка si qanaqa qilib beramiz? Доставка si. Farg'onaga bo'lsa olib chiqib beramiz. Доставка si. Farg'ona, ichida. Ha. Marg'ilon доставка si ichida olib chiqib beramiz. Olib chiqib beramiz. Yaxshi. Ha, bo'laveradi. Bu nima ekan? Bu sir Bu nima edi, aka? ikkiga bo'linadi, tandirni oldiga. So, oshxonaga chunki qo'y tagiga narsalar qo'yib nima qilsa bo'laveradi. Xo'p. Tagiga. Narxini arzon qilib bering obunachilarimizga, aka. 350 mingdan 700 ming qilib bersam bo'ladimi? 700 ming so'm. Obunachilar, chiroyli narsa, kattagina narsa ekan. 350 mingdan 700 ming Endi so'm. picha mendaqa joylarda Tagida shuni bo'lishi chaqa-chuqalari mumkin. bor ekan mana. Yo'q emas, bo'lishi mumkin-u, lekin ishlatsa bo'ladigan narsa. Ishlatsa bo'ladi. Xo'p. Divan kreslomiz Divan qanaqa kreslo ekan? Jurnalligi bilan. Xo'p, jurnalligi. Mana ular ochiladi mana ular. Yo'q. Naryoqda ham xuddi mana shunaqa bor, nari tomonida ham. Bo'yni uzundan tiqib beradigandan Ha. ekan, tavba. Narsa solmanglar. Divani спальный ham bo'ladi. Спальный ham bo'ladi. Necha pul qilib beramiz buni, aka? Bu yaxshi narsa ekan. Obunachilar, bu Toshkentniki bo'ladi. Materiallar родной, кожа lar родной ekan. Xo'p.